Ko'pchilik kafe yoki restoranlarga kichkintoy bolajonlar bilan borishga xijolat bo'lishadi. Kichkintoylar uchun ovqatning umuman ahamiyati yo'q desak ham bo'ladi. Favvora restorani jamoasi bu jihatni ham alohida e'tiborga olgan va boshqa joylarda uchramaydigan ishga qo'l urgan. Kichkintoy bolajonlar uchun katta o'yin maydonchasi xizmatingizda. Yuqori darajada xizmat ko'rsatish va eng asosiysi malakali tarbiyachilar xizmati bilan farzandingiz xavfsiz o'ynashini ta'minlaydi. Mo'jaz kinoteatr ham kichkintoylar xizmatida. Bejizga favvoraga oilaviy restoran deyilmaydi. Istalgan yoshdagi mijozlarga maroqli xordiq uchun barcha imkoniyatlar yetarli.